Rabaklin texnikasini Instagram ijtimoiy tarmoqlarida ko'ryapsizmi? Aynan o'sha ko'rayotgan reklamalaringizni narxlarini juda ham qimmat yoki har xil turda sizlarga bahosini aytishyaptimi? Diqqat qiling. Rabaklin texnikasini ishonchli xodimlardan xarid qilmoqchimisiz? Unda esa mana bu pastingizda ko'rib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Siz bu bilan bizning ishonchli Rabaklin kompaniyasining xodimlariga bog'lanasiz. Ular sizning uyingizga borib, mana bu texnikaning boshdan oxirigacha sizga juda ham oson qilib tushuntirib berishadi. Shartnoma qilib bo'lganingizdan so'ng kompaniya sizga garantiya talonini taqdim etadi. Ha, yana qo'shimcha, hozirgi kunda foizsiz to'lashga aynan bitta pasport evaziga taqdim etiladi. Bizga murojaat qiling. Biz sizga ishonchli xodimlarni yuboramiz. Rabaklin siz bilan.